Uy sharoitida kalbasa tayyorlash. Hammasi juda oson, maxsus qurilmalarsiz. Hammaga salom. Bugun men sarimsoq piyozli kalbasa tayyorlash usulini ko'rsataman. Diqqat bilan kuzating. Qaynab turgan suvga tovuqni solamiz. Keyin esa sabzi, piyoz, tuz, murch donachalari va lavr yaproqlarini solamiz. Keyin esa tovuq pishguniga qadar qaynatamiz. Keyin esa 10 gram jelatinni 300 ml sho'rva suvi bilan aralashtiramiz. Sho'rva iliq bo'lgani sababli juda tez eriydi. Kutib turishga hojat yo'q. Xom lavlagini olib, suvini chiqaramiz. Bir osh qoshiq miqdoridagi lavlagi suvi kerak bo'ladi. Tovuq go'shtini suyaklardan ajratamiz. Erkaklar diqqatiga, futbolkaga to'lib 10-15 kiloga semirmoqchimisiz? Qo'l-oyoq va press mushaklarini chiqarib, kachok bo'lmoqchimisiz? Yoki boshga yangilik qilib, soch chiqarmoqchimisiz? Soqolingiz chiqmasdan qiynavordimi? Bularning yechimi oddiy. Sof savdo mahsulotlaridan foydalaning. 100% garantiya. Moskva, Sankt-Peterburg, Yekaterinburg, Toshkent va Istanbulda 1 soatda yetkazib beramiz. Rossiyaning boshqa shaharlariga va boshqa davlatlarga 4 kun ichida yetkazib beramiz. Hoziroq telefon qiling. 800 gram qaynatilgan go'sht hosil bo'ldi. Tabga qarab ziravor qo'shamiz. Men qora murch hamda bulg'ori qalampiri kukunini ma'qul ko'raman. 2-3 dona sarimsoq piyoz donachalarini ham qo'shamiz. Quritilgan sarimsoq piyoz ham bo'laveradi. Keyin esa jelatinli sho'rvani quyamiz va bir osh qoshiq lavlagi sharbatini ham qo'shamiz. Keyin esa blender bilan yaxshilab aralashtiramiz. Tayyor bo'lgan aralashmani tuzini ko'ramiz. Kam bo'lsa yana qo'shamiz. Keyin esa plastik idishni olib, yuqori qismini kesib tashlaymiz. Tayyor bo'lgan aralashmani plastik idishga qo'yib, sovutgichga qo'yamiz. Sovutgichda qattiq holga kelgunicha saqlaymiz. Tun bo'yi qo'yib qo'ysangiz yaxshiroq bo'ladi. Keyin esa plastik idishni qirqib tashlaymiz. Keyin esa bo'laklarga bo'lamiz. Bu kalbasa do'konlardagi kalbasa ta'miga umuman o'xshamaydi, lekin nonushta uchun ayni muddao. Ta'mi esa pashtetni eslatib yuboradi. Bu kalbasani xantal qalampiri bilan yesa yanada shirinroq bo'ladi. Video yoqqan bo'lsa like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.